Bugun kirlarni san yuvasan. Pastalar ham esdan chiqmasin. Apalar bilan katta bo'lish ana shunaqa bo'ladi. Bosma, g'irrominglarman, bosma. Apalaring bilan katta bo'lsang, erkakcha o'yinlar sanga harom bo'ladi. Faqat shunaqa qizlar bilan o'ynab yurasan. Apa, xina qilsangizda sinfdoshlarim ustimdan kuladi. Hech narsa bo'lmaydi, ana manikida chiroyli bo'ladi. Haqiqatan kuladi-da, хотя bittasiga qilaylik, ha? Qaytaman. Chizing. Apalari bilan katta bo'lgan yigitlar aniq qo'liga xina qildirgan. Nima bo'ldi sanga? Nima bo'ldi? Sarvin o'zirdi. Sarvin o'zi borib sochini yulib kelaman man buni. Yuring. Men uni qo'lini sindiraman. Apalari bilan katta bo'lgan yigitlarni yoshligida hech kim xafa qila olmagan. Laylak. Kuchti. Hayda. Apalaring bilan yashashni yagona plyus tarafi, bular erga tegib chiqib ketadi, uy esa sanga qoladi. Apalaring erga tegib ketishsa esa uylaringiz ana shunday huvlab qoladi. Opa, meni yo'qlab keling.